Ayniqsa eng katta matritsa egregor bu din tomonidan kirgiziladigan matritsa. Chunki biz hammamiz qaysi dinda bo'lishimizdan qat'i nazar, bu xristian dini, bu islom dini va boshqa dinlar farqi yo'q. Qaysi birida bo'lishimizdan qat'i nazar, biz unga juda katta ixlos qilamiz. Juda katta ishonamiz, juda katta ishonchimiz bor. Çünkü unga ishonmasak, o'sha din berayotgan ma'lum bir qoida, qonun, tartib matritsaliga ishonmasak, biz xuddiki qo'rqamiz. Biz hozir yaratuvchiga ishonmayapmiz. Yagonaga ishonmayapmiz. Xudoga ishonmayapmiz deb o'ylaymiz. Çünkü bizga asrlar davomida bu qo'rqitilishlar kirgizilgan. Ya'ni ma'lum bir qonun qoidani qilmadingmi? Demek sen xudoning aytganini qilmayapsan hozir. Ma'lum bir qoidun qoidani qilmadingmi? Demek sen yaratuvchini yaratgan mavjudotlariga, senga berayotgan ne'matlariga shukr qilmayapsan. Noshukrlik qilyapsan deb o'rgatilgan. Jaydar qilib aytadigan bo'lsak, bunaqa qilib bizni qo'rqitishgan. Bu qo'rqitishlar bora-bora bizni qo'rquv ongida qo'rqitish orqali istalgan matritsani singdirishga juda qulay variant bo'lgan. Ya'ni din orqali eng ko'p kirgiziladigan matritsa mavjud. Din orqali ko'p narsani singdirsa bo'ladi. Yo'q narsalarni ham singdirsa bo'ladi. Ya'ni yerni boshqarish qandaqasiga oson bo'lsa, demak, din orqali yerni boshqarayotgan programmani shundoq joylab qo'yishadi, fleshka qilib. Siz bilmaysiz, bunga o'sha ortiq ishonmaslik mumkinmasligini. Unga ishonish shart va qonun deb qaraysiz. Bunga ishonish shart deb qaraysiz va ishonmaslik katta gunoh deb qaraysiz. Asas tomoningizdan qaralganda, ya'ni inson tomonidan qaralganda bu to'g'ri. Chunki ikkilanasiz, chunki sizda to'g'ri variant yo'q. Sizda asl variant yo'q. Sizda eng birinchi hech qanday egregor, hech qanday matritsa aralashmagan sof variant yo'q. Va siz majburan sizga kirgizilayotgan matritsaga ergashasiz. Va shu darsda biz boshqariluvni tarkibiga kirib ketamiz. Mana shu matritsani hisobiga singdirilayotgan har qanday qonun, qoida, tartibni hisobiga biz boshqariluvni ichiga kirib ketamiz va insoniyat oson, qulay boshqariluvga mahkum bo'ladi bunday qaraganda.